Assalomu alaykum. Bugun dushanba. Analizlarni qilib qo'ydik. Grafik bo'yicha iloji boricha savdo qilmaslikka harakat qilamiz. Dushanba manipulyatsiya kun bo'ladi. Bittadan keyin New York vaqtida bir ko'rib qo'yamiz. Hozircha limitlar qadar qo'yildi, analizlar qilindi. Kechagi video davomi полностью shtukaturka qilindi. Endi перегородка qilinsa, alohida 2 metrlik ichkari alohida xona tayyor bo'ladi deb qolgan. Перегородкасini urilsa 2 metrlik xona tayyor. Kecha zakazlarimiz kelgan. Monitor, kreslo, shunga o'xshash narsalarni zakaz qo'ygandik. Xudo oz qoldi. Bu yerda tezroq bitirib olishga harakat qilamiz. Penobloklar aytdik, penobloklarcha ho'l ekan. Endi ho'l bo'lsa ham qurib olamiz, keyin qurib qoladi. Keyin chiroyli ofisda xudo xolasa boshlaymiz streamlarni. Stream onlayn savdolar, challenge'larni.